Odamning suvda o'z qo'li va oyoqlari harakati ko'magida siljishi suzish demakdir. Suzish sporti o'zining yo'nalish va maqsadlariga ko'ra sportcha, amaliy, sinxron, suv to'pi, suvga sakrash kabi turlariga bo'linadi. Bu turlar o'z navbatida usul va uslublarga ega. Qashqadaryo viloyat tarixida ilk marta suzish sporti bo'yicha O'zbekiston chempionati bahslariga start berildi. Katta tayyorgarlik ostida tashkil etilgan ushbu musobaqa viloyat hokimligi tashabbusi bilan o'tkazildi. Viloyatimizda tarixiy kun. Chunki suzish sporti bo'yicha hech qachon viloyatimizda O'zbekiston chempionati o'tkazilmagan. Viloyatimiz hokimining tashabbuslari bilan bu yil 2021 yil birinchi marta suzish sport o'smirlar o'rtasida suzish sporti turi bo'yicha O'zbekiston chempionat o'tkazilyapti. Mazkur musobaqa Qarshi shahridagi Olimpiya zaxiralari kollejida xalqaro Olimpiya kuni munosabati bilan tashkillashtirildi. Tashrif buyurganlarga Olimpiya tarixi va yurtimizda Olimpiya harakati bo'yicha qiziq ma'lumotlar berildi. Musobaqada yurtimizning 12 ta viloyatidan 100 dan ortiq 15-16-17 yosh toifasidagi o'smirlar qatnashdi. Raqiblar ko'p. Turli uslublarga qarshi kurashish ham o'ziga yarasha tajriba, harakat va mehnatni talab qiladi. Qahramonimiz Jizzax shahridan tashrif buyurgan Parizod Hikmatova esa bugungi kunda o'zi sevgan sportning mushtarisi. Juda katta tayyorgarlik qildik. Jizzax Olimpiya sport zaxiralari kollejida o'quv mashg'ulotlari bo'ldi. Biz unda yaxshi qatnashdik. Endi xudo xolasa shu musobaqada katta natijalar bilan birinchi o'rinlarni olib ketish niyatimiz bor. Suzish 1896 yil Olimpiada o'yinlari dasturiga kiritildi. 1924, 1925 yillarda rivojlana boshladi. Shuningdek, 1939 yil O'zbekistonda suvda suzish bo'yicha respublika federatsiyasi tuzilib, keyinchalik barcha viloyatlarda suv istiladigan yopiq va suv havzalari qurib foydalanishga topshirildi. Terma jamoa tarkibiga iqtidorli sportchilarni saralab olish, hamda ularni tayyorlab borish, hamda 2024 yil Parij shahrida bo'lib o'tadigan Olimpiya o'yinlariga ham terma jamoa tarkibiga zaxira sportchilarni saralab olish va bu nufuzli musobaqaga bosqichma-bosqich tayyorlab borish vazifasidan iborat. 5 kun davom etayotgan suzish bo'yicha O'zbekiston chempionatida 68 ta oltin va xuddi shuncha kumush hamda bronza medallar 30 iyun yoshlar kunida o'z egalariga topshiriladi.